Mana kelinglar, oshlar tayyor, oshlar mana. Yüzüzem düşer has. Düşerdi. Endi bu yashirin chiqiladigan narsa. Ovqat bozorimiz YouTube'ga chiqib ketdi. Mana bozorimiz buziladi degan gaplar uchun biz siqilib qolamiz-da. Bo'lmagan ovqatlarimizni yeb o'tirib. Kecha ana kuni guli qiz olgan-ku, anaqa yutgan qaysi o'sha qizni sheriklari kelib ot qatta bering, biz ot qatta yeymiz, havasa kelib ketsa. Tillari bor, mana ichida tili bor. Yo'da bor, mana tili. Tanishtiraylik ovqatlarimizni. Tanishtiring o'qi. Qanaqa tushadi ovqatlarimiz? Navi, qalampirlarni qaranglar. Qalampirlar qanot tushyapti. Tushdiz xola.
nechta ekan gene? Menga bitta. Kattasidan kichkinasi. Kattasi nechi pul bo'lyapti? Kattasi 30 da. Kichkinasi 25. Bu qanaqasi mana bu? Kattasidan. Yana bitta paket bering-da. Kelin ko'rsatamiz. Yangi chiqqandan ko'ra. Ulug' bozorda endi bu. Ulug' dehqon bozorining ichida Coco Grill degan joyda. Coco Grill. Yodda Numera- saqlang, Coco Grill. Nomer 7000 so'm ekan aka. Har kuni ertalab bitta yozib shunaqa qilyapti. Milli ham reklama bo'lib ketarkanda. inshaalloh, inshaalloh. Wa alaikum.